Assalomu alaykum, Mahalla telekanalida koronavirusga bag'ishlangan jonli efirdagi ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Eslatib o'tamiz. Bizni dushanbadan juma kunga qadar har kuni soat 17:00 da jonli efirda kuzatishingiz mumkin. Bizga koronavirus bilan bog'liq savollar bilan o'zingizning holatingiz, o'zingizdagi jarayonlar bilan murojaat qilishingiz mumkin. Biz mutaxassislarni taklif etgan holda imkon qadar savollaringizga javob olishga, sizga maslahatlar berishga, tashxislar berishga mutaxassislarimiz tomonidan harakat qilamiz. Demak, bugungi mehmonlarimiz Olmazor tumanidagi 15-chi oilaviy poliklinikasi umumiy amaliyot shifokori Fotima Mingliyeva va Olmazor tumanidagi 17-chi oilaviy poliklinikasi umumiy amaliyot shifokori Shoira Rasulova. Shoira opa, Fotima opa, xush kelibsiz. Avvalambor sizni taklif etganimizning sababi aynan mana shu koronavirus bilan bog'liq holatlarda, pandemiya davrida o'sha davolash ishlarida profilaktika reabilitatsiya ishlarida qatnashganingiz uchun tomoshabinlarimizga kerakli maslahatlarni aynan amaliyotda ishtirok etgan shifokor sifatida kerakli maslahatlarni berasiz degan umiddamiz. Shoira opa, avvalambor bir narsani so'ramoqchiman. Bizga har kuni ko'plab savollar keladi Telegram manzilimizga. Mana shu savollar juda ko'pi takror ham keladi. Buning sababi menimcha yurtdoshlarimizda aynan jarayonlarda o'sha koronavirus yuqtirib olish yoki koronavirus bilan bog'liq jarayonlar deyarli bir xil ekanligimikin deb o'ylayman. Ko'pchilik so'raydi. Avvalgi ko'rsatuvlarimizda ham takrorlaganmiz. Koronavirusni gripp yo'tali qanaqa bo'ladi? Gripp yo'tali qanaqa bo'ladi? Allergiyani yo'tali qanaqa bo'ladi deb so'raydi. Juda ham to'g'ri gapirdingiz. Mana hozir COVID-ga chalingan hamma bemorlarimiz shu shikoyatlar bilan kelishadi poliklinikada ham. COVID-da yo'tali bu xarakterli tomoni bu quruq yo'tal bo'lishi, tomon qichishi bilan boshlanadi. Bu immunda allergik holatlarda ham mana shu narsa kuzatilishi mumkin, lekin buni farqlab bilish kerak, nimaga qarab bu sezon, ya'ni o'sha fasli kelishi bilan allergik, masalan, rinitlarda allergik holat ko'pincha sezon, ya'ni kuz va bahor faslida kuzatilsa, bu COVID bilan fasli xohlagan vaqtda kasal bo'lib qolish mumkin. Undan tashqari, COVID bilan o'sha inson muloqotda bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, ishxonasidami yoki biron bir maktablardami, bog'chadami yoki biron kimdir qarindoshiniki bormi? Bu muloqot birinchi o'rinda biz shu epid anamni so'raymiz, kasallik qayerda bo'ldi, biron bir joyga tadbirda ishtirok etdimi, ko'pchilik bilan muloqotda bo'lganmi, ana shu holatlari juda ham muhim rol o'ynaydi. Endi gripp yo'talidagi yo'tal bilan COVIDdagi yo'tal farqi, grippda ko'proq shilliq ajralish bilan bo'ladi. Ya'ni ularda shilliq ajralib, ko'zidan, burnidan oqib oqadi u shilliq nimalar. A COVIDda unaqa bo'lmaydi. COVIDda quruq bo'ladi. Farqi shunda. Tushunarli. Yana bir savol, koronavirusga chalingan ayol farzandini ona suti bilan oziqlantirishi mumkinmi yoki bolani sun'iy oziqlantirishga o'tish kerakmi? Yo, COVIDga chalingan ayol albatta ona sutini davom ettirish kerak emizishi, chunki bola hamma antitsellarni tayyor holda ona sutidan oladi. Agar biz ularni ona sutini to'xtatib qo'ysak, bola hech qachon antitsella, ya'ni organizmga kurashadigan immunitetni hech qachon ola olmaydi. Sun'iy oziqalarda bu narsa yo'q. Shuning uchun onalarimiz qo'rqmasdan farzandini emizishi davom ettirish kerak. Qaytanga ularni ko'proq emizish kerakki, shu bola bolada immunitet hosil bo'lishini yanada yaxshilash uchun ko'proq onani sutini iste'mol qilishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushunarli. Yana bir savol kelgan. Yoshim 27 da, menda bosh og'rig'i va tanamda holsizlik bor. COVID markaziga bordim, og'zaki savol javob bilan menda yengil virus bor deb geparin, natriy xlor, askorbinka, deksametazon dori vositalarini yozib berishdi. 5 kun uyda muolaja oldim. Hozirda yaxshiman, lekin holsizman. Antibiotiklar olish mumkin emas deyishyapti, lekin menga antibiotiklar bilan davolash yozib berilgan. Bu holatda nima tavsiya berasiz deyaptilar. COVID bilan kasallangan bemorlar 5 kun ichida tuzalish gumon, chunki ancha muddat davom etadi. Mana shuncha dori muolajalar tavsiya qilingan ekan, antibiotik nima uchun ular tavsiya qilishgan? Sababi pnevmoniyani oldini olish uchun antibiotik tavsiya qilingan.
Коронавирус бірінші набатта организмге кіргеннен кейін о өпкені зарарландырады, қан тамырлар зарарланады, нерв тамырлар зарарланады ва башқа азорлар хам зарарланады. Шуның үчін пневмония болмаслык үчін о бемарымызге антибиотиклар тавсия қылынген. Албатта антибиотикні толя тукс тузалгуларыча антибиотикні алышны тавсия қылама. Өзі антибиотик нема, өзі антибиотик нема үчін тавсия қылынады. Антибиотикті қабыл қылынышының миары, тәртіплері бар ма өзі? Антибиотик өзі бұл организмге түшкен бактерияны, бактерияны өлдірады, бірінші қыладыған вазифасы. Демәк, бірінші вирус организмге түшкеннен кейін өзі білән икеләмчі инфекцияны, яғни бактерияларыны организмге алып келеді, ба нәтижеді пневмония жарайоны кеп чығады. Шының үчін біз антибиотиклар тавсия қыламыз, өші бактерияны өлдіріш үчін, ба кәсәлікіні тұзатыш үчін, ба өші инсан беморны соғайтырыш үчін. Антибиотикні толя токыз соғайгүнче, масалан, 5 күн, 10 күн, 14 күнгече ішіні тавсия қыламыз. Түшінәрлі. Қазір гені телеграмдагі мәнзіліңізге савал келіп түшті Айбек ісімді юрташымыздан. Ассаламу алейкум, мен COVID-19 білен кәсәлінген едім. Қазір яқшымын, лекен мәне түзәлгенімге 2,5 ай болды ке, менде хит біліш қабілияті йоқ. Хеш немәне хитіні сезмейбен, 2,5 ай болген екен давалан чыққанларыге. Нема қылышым керек. Яна бір юрташымызым құд үшінге оқша савал беріптілер. Хит ва тән біліш сезгілерім халық хам қайтмады деген савалды беріптілер. Өзі қарқанды вирусты, грип вирусы болышы мүмкін, рина вирусы болышы мүмкін, қыт біліш, шылық қаватлар зарарланген үчін қыт біліш ва тән біліш сезгілері юқалады. Хазір кеп айтты, коронавирусны асасий симптомлары геха қыт біліш ва тән біліш сезгілері юқалген үшіратып тұрымыз. Бұ қандай жарайон болады, яны үші бұрын шылық қаватлары да, ағыз шылық қаватлары шыш нәтижесі да, үші шыш рецепторларыны басып қояды, нәтижеді үші бемарымыз қытны ва тәмні білмаслеге мүмкін. Лекен вақт мабайыны да, давамы да, секен-секен қыт біліш ва тән біліш сезілі өз вақтыге қайтады, өз қалатыге қар бір инсанны түзәліш жарайоны индивидуал. Вақт мабайыны да, албатты, яны қыт біліш ва тән біліш сезгілері өз қалыге қайтады. Түшінәрлі, рахмат. Коронавирустан даволанып чықтым, лекен өпкемді текшетіргенімді 60% зарарланышын көрсетті. Айтыңызшы, бұл қауіпті ме депті? 60% зарарланыш бар екен? 60% зарарланыш бұл жүдем қауіпті. Бұл пайыз білен әлбетті пульмонологқа ұшырасушылар керек, мұтахайсынығымыз бар шо. Пневмонияны жатыржам кәсәліні дауалу үшін мұтахайсынығы әлбетті ұшырасушылар, чүнкі бұл ақар толық даволаныш ақырға еткізмегелі. Әгер давалан мәселі, яны бұндан ташқар, башқа асаратлы болушы мүмкін, хатта ке яман ақыбатлығы ап келушы мүмкін, әлбетті пульмонолог мәслихатыны алсырлар ва муалажаларын давам еттірсірлар. Түшінәрлі. Яна бір юрташымыз савал берептілер. Ассаламу алейкум. Аллергик кәсәлі бар менде, дептілер. Аллергик кәсәлі бар инсан COVID-ке чалынса неме қылыш керек? Бұрын хар заманда битіп қалады. Бұ қафлі емес ма? Аллергиямны өзіда хам хит білмей епмен, дептілер. Аллергиямны өзіям хит білмәслік ке сабап болып екен. Мархамат? Яна коронавирусның яна бір симптомлары, яны бұрын бітіш күзәтілеркен, бұл кәсәлікті қам. Өзі аллергик бұл мавсуми болады, яны көз ва бақарды. Өші аллергик кәсәлік білен кәсәлінге инсанларды мавсуми болады, көз ва бақарды олар қайталанады. Олар мавсуми даваланып барышлары шарт. Әнді бұндан аллергия білен вирусы фарқы хақыда Сөз бар епті ма? Йо, бұйырды аллергия болсам, хит білмей епмен, бұл қафлі емес ма, хар заманды бұрнымен бітіп қол ептілер, дептілер, аллергиясы бар адам коронавируске чалынса, қандай біліп олады, дептілер, аллергия ма коронавирус екенлігіні, дептілер. Ге тапшырыш керем. Тест тапшырыш керем. Тест тапшырыш керем, COVID-ді мәлі қазір. Мәркезларымыз бар, қар бір тұманды, шо COVID мәркезлі де, шо
o'pgani hamda shu COVID-ga tekshirish markazlarida o'sha surtma olib tekshiriladi. Albatta bunga tekshirtirsizlar. Agar musbat natija bersa, COVID-ni davolash kursini ham o'tishlari kerak allergiya bilan birga. Mana shu hozir markazlar haqida gapirdingiz, Fatima opa, Shoira opa. O'zi umuman sizlar oilaviy poliklinikada faoliyat yuritasiz. Oilaviy poliklinikalarda koronavirus bilan bog'liq holat qanday? Koronavirusga chalindim yoki koronavirus bilan shubhalanib kelgan bemorlarni qabul qilish jarayoni qanday bo'ladi o'zi oilaviy poliklinikalarda? Har bitta mahallada, har bitta qishloqda yoki shahar mahallalarida ham bor, to'g'rimi? Mana har kuni biz shifokor qabuliga COVID kasal bilan gumon bo'lganlar kelishadi. Ular o'zligi bilmagan holda shu shikoyatlarini eshitib, biz ularni ko'rib, ko'rikdan o'tkazib, shu COVIDga gumon bo'lsa, biz albatta shu COVID markaziga ularni uch tomonlama yo'llamamiz bor. Shu yo'llama bilan COVIDga tekshirish hamda pulmonolog ko'rigiga, ya'ni rentgen, fluorografiya tekshiruviga yuboramiz. U yerda kasallar, o'sha bemorlarimiz tekshirtirib, shu 3 kun, go'da 2 kunda o'sha javoblari musbat kelsa, biz o'zimiz ham poliklinikada shu dori-darmon to'plamlari bor. Shularni biz ro'yxatini olib, oilaviy ularni qolganlarini ham tekshirtirib, agar ularda ham musbat aniqlansa, hammalarini shu dori-darmon bilan ta'minlab, ularga tushuntirish ishlari olib boramiz. Agar manfiy kelsa, unda manfiy bo'lsa, unda ularni davolash, ya'ni COVID-dan tashqari davolash ishlarini ham qo'shib oboramiz. Rahmat. Aynan mana shu poliklinikalar bilan bog'liq bir tasvirimiz bor hozir. Hamkasbimiz Olmazor tumanidagi koronavirusga chalingan bemorlarni profilaktika qilishga bag'ishlangan poliklinikalardan birida hozir turibdilar. Hozir ular bilan bog'lanamiz, agar rejissyorlarimiz tayyor bo'lishsa. Marhamat. Gulmira Mirsaliyeva. Marhamat Gulmira opa. Marhamat Gulmira opa, jonli efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Dadaxon, assalomu alaykum studiya. Koronavirus infeksiyasi va uning og'ir asoratlari haqida har birimiz ko'ryapmiz, eshityapmiz va bugungi kunda shahrimizda koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarni qabul qilib oluvchi maxsus poliklinikalar tashkil etilgan va Toshkentimiz poytaxtimiz Toshkentda bunday poliklinikalar 10 ta bo'lib, hozir biz ana shunday poliklinikalardan biridamiz. Olmazor tumani bosh shifokori mana shu Dildora opa, xudo shukurvaga yuzlanamiz. Dildora opa, oilaviy poliklinikalardan mana shu tashkil etilgan maxsus poliklinikalarning farqi nimada? Assalomu alaykum. Bizani maxsus poliklinikamizga asosan COVID infeksiyasiga gumon qilingan hamda COVID infeksiyasi test namunalari orqali tasdiqlangan bemorlar tashrif buyurishadi. Bu yerga kelgan bemorlar qanday kutib olinadi? Ular kimga murojaat qilishlari kerak? Kelgan bemorlar, fuqarolar barchasi birinchi navbatda mana shu maxsus poliklinikamizni tibbiy ro'yxatxonasiga murojaat qilishadi. Ro'yxatxona tibbiyot xodimlari tomonidan ambulator kartalar ochilgandan keyin shifokor qabuliga yo'naltirilishadi. Shifokor qabuliga kirib chiqqan bemorlar belgilangan xonalarda test namunalari topshirish uchun murojaat qilishadi. Mana hozir biz mana shu COVID infeksiyasiga gumon qilingan bemorlardan test namunalari qanday olinishini jarayonini kuzatishimiz mumkin. Marhamat. Dildor opa, bu yerga kelgan bemorlar qo'llarida test natijalari bilan birga kelishadimi yoki o'zlarida asoratlari sezsa ham kelishlari mumkinmi? Ikkala holatda ham fuqarolar mana shu maxsus poliklinikaga murojaat qilishlari mumkin. Mana shu bemorlardan shu tariqa xodimlar tomonidan test namunalari olinadi. Test namunalarining natijasi qachon chiqadi? Test namunalarining natijalari 2 kunda, 3 kunda chiqadi. Endi mana bu maxsus poliklinika Olmazor tumanida joylashgan. Lekin boshqa tumandagi bemorlar ham murojaat qilishlari mumkinmi? Aytaylik, Toshkent poytaxtimiz mehmonlari ham. Albatta, Toshkent shahrida mehmonda bo'lib turgan fuqarolar mana shu COVID infeksiyasini alomatlari kuzatilgan holatlarda bemalol maxsus poliklinikamizga murojaat qilishlari mumkin. Dildor opa, bir kunda mana hozir poliklinikani ko'ryapmiz, bemorlar kam, lekin kun davomida qancha bemorlar murojaat qilishyapti? Maxsus poliklinikamizga kun davomida 170 tadan 200, hatto 300 ta bemor murojaatlari ham kuzatilmoqda.
Bu qanday xona? Bu menimcha rentgen xonasi. Aha. Bemorlar COVID infeksiyasiga test namunalari topshirilishi bilan birgalikda yana fuqarolarimiz uchun rentgen tekshiruvlaridan o'tkazish amaliyotlari ham o'tkaziladi. Bu yerda bemorlarda agar zotiljam holatlarga gumon qilingan paytlarda mana bu zamonaviy diagnostika apparatlari bilan ta'minlangan rentgen tekshiruvlaridan ham o'tkaziladi. Rentgen tekshiruvi xulosalari qachon chiqadi? Masalan, ertaga chiqsa kerak yoki yo'q, rentgen xulosalarini biz 15 minut ichida, 10-15 minut ichida taqdim etamiz. Demak, juda ham tezkorlik bilan ishlanar ekan. Undan keyin bemorlar qaysi shifokorga yo'naltiriladi? Bemorlar hamma xulosalarni, tekshiruvlarni o'tib bo'lgandan keyin rentgenolog ko'rigiga kirishadi. Rentgenolog ham o'zining xulosasini bergandan keyin yana qayta shifokor qabuliga kirishadi. Agar bemorlarda mana shu COVID infeksiyasini yengil hamda o'rtacha darajada holatlari aniqlangan bo'lsa, bemorlar taqsimot markaziga yo'naltiriladi yoki ambulator davo tavsiya etiladi. Og'ir bemorni og'ir alomatlari qayd etilgan paytlarda statsionar davoga yo'naltiriladi. Ko'proq qanday asoratlari bor bemorlar murojaat qilishyapti? Bemorlarimizda ko'proq hid bilish hamda tan bilishni buzilishi, isitma ko'tarilishi, shuningdek ko'ngil aynishi, ich ketishi hamda yo'tal, ko'krak qafasida og'riq kabi mana shu bir qator simptomlar bilan murojaat qilishmoqda. Demak, biz tomoshabinlarimizga aytardikki, doimo karantin qoidalariga rioya qilishsin, doimo salomatliklarini asrashsin va agar o'zlarida qandaydir shu kasallikning, koronavirus infeksiyasining biror asoratlari sezilsa, darrov shifokorga murojaat qilishlarini so'rardik, to'g'rimi? Albatta. Rahmat Dadaxon, rahmat studiya. Demak, maxsus klinik poliklinikalardan olingan ma'lumotlar shular edi. Rahmat. Rahmat. Rahmat sizga. Shoira opa, Fatima opa, mana bu lavhani maxsus shu jonli efirda tayyorlashimizdan maqsadimiz ham aynan shundan iborat ediki, yurtdoshlarimiz bilishsinki, sizning yaqiningizda, sizga yaqin joyda poliklinikalar bor. Mana shu poliklinikalar ishlab turibdi. Ular eng kamida sizga birinchi yordamni berishadi, birinchi tashxisni, birinchi xulosani, birinchi maslahatni berishadi. Ko'pincha biz eshityapmiz, uyda davolandim, uyda falon dorini ichdim yoki falon narsani yedim, falon uncha ko'p yotdim yoki shunaqa nimalarni berishyapti-da, ba'zi vrachlarimiz aytishadiki, nega shifokorga murojaat qilishmaydi? 10 kun, 15 kundan beri isitmam chiqyapti degan savollar keladi. Umuman mana shu poliklinikalarning umuman ahamiyati haqida ham gapirib bering. Juda ham to'g'ri savol hozir o'rtaga qo'ydingiz. Juda ham bemorlarimiz COVID ga chalingan bemorlarda shu qo'rquv hissi juda ham kuchli, ayniqsa erkaklarimizda ko'proq kuzatdimman o'zim tajribamda. Nimagadir doktorga chiqishga, shifokorga murojaat qilishdan qo'rqishadi. COVID bo'lib qolgan bo'lsam, o'lib qolsam deb qo'rqishadi, bilmayman. Ularni ayollar olib kelishadi ko'pincha. Shu xo'jayinni mazalar bo'lmayapti, ko'rib qo'ying deb. Ko'pincha qarasa, o'zi ularda o'sha zotiljam belgilar kuzatilyapti-da, o'sha kech murojaat qilish oqibatida haligi bemor o'zi qiynalib, uydagilari bezovta, shu ayoli yuring desa ham chiqishmaydi, keyin bir hafta 10 kunlarda chiqishib, haligi 40%, 50%gacha zararlanish o'pkadagi klinika ko'rinadi. Shunday holatda albatta biz shu COVID markazlariga jo'natganimizda ular o'sha yerda o'zidan statsionarga yuborilganda, mana bir nechta holatlar shunaqa bo'ldi. Keyin ular kelib menga shunaqa bansiga yotqizdik, shifoxonaga yotqizmasak bo'lmas ekan deb xafa bo'lishadi. Shuning uchun men aytamanki, har bir inson bu kasallik bilan chalinishi mumkin. Bu kasallikdan qo'rqish kerak emas. Avvalambor immunitetni saqlashimiz kerak, immunitetimizni oshirib yurishimiz kerak. Va kasallik agar yuqtirgan taqdirda ham o'sha zahoti mana shifoxona poliklinikaga chiqib shifokorga murojaat qilish kerak. Qancha vaqtli biz erta shu kasallikni aniqlab tashxis qo'ysak, erta davolash ishlarini boshlasak, shuncha o'sha kasallik tezlik bilan davo topadi. Qancha agar asoratlangan holatda kelsa, davolanish ham shuncha kech bo'ladi. Tushunarli. Hozir tomoshabinlarimizdan kelayotgan savollarimiz ko'p, ularni umumiylashtirish uchun biroz tanaffus e'lon qilishimizga to'g'ri keladi va bir nechta audio savollarimiz bor, ularni ham eshitamiz hozir tanaffusdan keyin. Hozir esa telekanalimizda 2 daqiqalik qisqa tanaffus e'lon qilamiz.
Eslatib o'taman, bugungi mehmonlarimiz Olmazor tumanidan tashrif buyurgan umumiy amaliyot shifokorlari Fotima Mengliyeva va Shoira Rasulova. Hozir tomoshabinlardan kelayotgan savollarni tez-tez o'qib berishga harakat qilaman. Imkon qadar ko'proq savollarga javob bersak, tomoshabinlarimizga foydadan xoli bo'lmasi degan fikrdamiz. Umid Ishimov ismli yurtdoshimiz savol beradilar. Salom, men 2-sentyabr kuni varaja bilan yotdim. Keyin yo'tal bo'ldi, keyin antibiotik oldim va 14 kun o'zimni o'zim saqladim. Lekin menda tam bilish va nafas qisishi bo'lmadi. Lekin test topshirmadim, deyaptilar. Men COVID-19 ni o'tkazdimmi, deyaptilar. Birinchi o'sha et o'shish, varaja bu et o'shish, bu ham bitta simptomlaridan biri. Hozir ayni paytda pandemiya vaqti bo'lgani uchun ham ularni COVID o'tkazgan deb hisoblaymiz. COVID-ni oyoqda o'tkazgan degan xulosani berish mumkinmi? Yengil o'tkazgan. Yengil holatda o'tkazgan deb hisoblaymiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Men COVID bilan kasallandim. 6 kun isitma chiqdi. 2 kundan buyon yaxshiman. Endi nafas olish saturatsiya joyida. Faqat bosh og'rig'i bo'lyapti. Bu qancha davom etadi, deyaptilar. COVID bilan kasallangan bemorlarimizda qon quyilishi kuzatiladi. Shuning uchun yoshmi, qarimi, yoshiga qaramasdan shu bemorlarimiz hammasi qon suyultiruvchi dorilarni ichib yurishlari kerak. Masalan, endi yosh bo'lsalar qo'shimcha kasalliklar bo'lmasa, masalan, ular Kurantiyo degan preparatimiz bor, kardiomagniy, shu preparatlarni 3 oygacha ichib yurishlari kerak. Chunki 3 oygacha baribir tanada virus bo'lish xavfi bor, bu qonni quyultirib yuborishi mumkin. Shuning uchun albatta parhez ovqatlardan tashqari shu tabletkalarni iste'mol qilishlari kerak. Bosh og'rig'i davom etyapti. Qancha davom etadi, deyaptilar. Bosh og'rig'i agar iloji bo'lsa poliklinikalarga chiqib, protrombin indeks deymiz, qonni quyuq suyuqligini tekshirib ko'rish kerak. Agar quyuq bo'lsa, shunga qarab muolajalarni davom ettirish kerak. Bosh og'rig'i o'sha eng mayda qon tomirlari miyada joylashgan bo'lgani uchun qon quyilganda qon aylanish buzilishi mumkin. Shuning uchun ularda bosh og'rig'i hali o'tib ketmayapti. Tushunarli. Sodiqxo'ja Qudratov ismli yurtdoshimiz savol beradilar. Pnevmoniya deb tashxis qo'yilgan menga. Pastelniy rejim, ya'ni yoting deb buyuribdilar. Bu to'g'rimi, deyaptilar. Harakat qilmasligim kerakmi, deb qo'shimcha qilyaptilar. Rahmat, javob beraman. Yo'q, albatta, pnevmoniya bu zotiljam kasallik o'p keldi, yallig'lanish. Agar biz ularni hammasiga yotishga yotinglar deb buyursak, unda qanaqa qilib organizm u infeksiya bilan kurasha oladi. Albatta, bu yerda hozir bular harakatda bo'lishlari kerak. Agar boshida og'ir holatda bo'lsalar yotishlari mumkin, lekin o'sha kun o'tgan sari bu narsani organizm harakat bilan yengib boradi. Shuning uchun albatta bu nafas mashqlarini qo'shish kerak bu yerda. Oziqlanishni yaxshilash kerak. Hali vitaminga boy oziqlar bilan qon suyultiruvchi namatak damlamalar deymiz. Shularni iste'mol qilish kerak. Vitaminga boy oziqlarni mana hozir kuz faslida hamma narsa g'arq pishgan payti shularni iste'mol qilish kerak. Albatta bunda o'sha vrachlarning tavsiyalariga ham e'tibor berish kerak albatta. Harakatda bo'lishlari kerak. Tushunarli. Menda COVID yengil o'tdi. 3 kunda yaxshi bo'ldim, deyaptilar. Ammo endi nafasim qisib, nafas olishim qiyinlashyapti. Nima maslahat berasiz, deyaptilar. Ularda boshida yengil o'tganday bo'ladi, lekin COVID-ni boshidan o'tkazganlardan so'raganimizda, 1-2 kunlar ular o'zlarini yengil his qilishadi, keyin sekin-sekin ahvollari kuchayib boshlaydi. Demak, nafas qisish bo'ladigan bo'lsa, demak, o'pkaga o'tgan. Bunda albatta ambulator sharoitda poliklinikalarga murojaat qilib, shifokor ko'rigidan o'tib, tavsiyalarini olib, muolajalarni boshlashlari kerak. Koronavirusga test topshirish bo'yicha savol beribdilar Rashidxon ismli yurtdoshimiz. Test topshirish jarayoni qanday bo'ladi? O'zi pullik o'sha test topshirish jarayonlari bepul topshirish agar qayerda pullik bo'ladi, shular haqida ma'lumot bering. Poliklinikaga har bir murojaat qilayotgan COVID-ga gumon qilinganlarni hali aytib o'tgandek 3 tomonlama yo'llanma bilan COVID markazlariga jo'natamiz. U yerda barcha muolajalar, o'sha tekshiruvlar tekinga o'tkaziladi. Bu narsa o'sha hammasi o'sha markazda
jarayon kechadi. Fluorografiyadan o'tkazish, o'sha testlarni topshirish hammasi tekinga bo'ladi. Albatta yo'llanma bilan borishlari kerak. O'zlarining oilaviy shifokorlariga uchrashsa, ulardan yo'llanmalarni olib borsa, hammasi tekinga ko'riladi. Tushunarli, rahmat. Menda kuchli yo'tal bo'lyapti, charchab qolyapman. Deyaptilar, menimcha bu holatda nima qilishim kerak deb maslahat so'rayaptilar. Bu koronavirus bilan bog'liq yoki bog'liq bo'lmasa ham. Demak, yo'tal bo'ldi degani bu yuqori va pastki nafas yo'llari yallig'lanishini jarayonlarini bildiradi. Charchash bo'lsa, bu organizmni toliqqanini bildiradi. Shuning uchun albatta yo'tal bo'lganda antibiotik tavsiya qilinadi. Charchash bo'lganda vitaminlar tavsiya qilinadi. Vitaminlardan tarkibida C vitamini saqlaydigan guruhi, askorbinka yoki askorutin. Keyin minerallardan sink tavsiya qilinadi bitta tabletkadan 2 mahal bir oy davomida va vitamin D saqlovchi preparatlarimizdan Aquadetrem 10 tomchidan 1 mahal bir oy davomida ichish tavsiya qilinadi. Boshida albatta yotoq rejimi, keyin harakat, bular aytib o'tgandek, to'g'ri kun tartibiga rioya qilish, to'g'ri ovqatlanish, vaqtida dam olish va quvvatni yig'ib, natijada albatta sog'ayish jarayoni kuzatiladi. Rahmat. Telegram manzilimizga matnli xabarlar bilan birga ovozli va video xabarlar ham keladi. Hozir rejissyorlarimiz agar tayyor bo'lsa, ovozli xabarlarimiz bor. Mana shu ovozli xabarlarni, ovozli savollarni eshitsak. Assalomu alaykum. Men savolim quyidagicha, Shahrisabzdan xayrli ismim. Bir oycha oldin analiz topshirganimda COVID musbat chiqqandi. Simptomlarsiz kechdi. Poliklinikadan yetkazishgan dorilarni ichib turdim. Hech qanaqa nima o'zgarishsiz, bir tekis yaxshi, hozir yaxshi yuribman, bir oydan o'tdi, lekin 2-3 kundan beri burun bitishi bor. Nimadan bo'lishi mumkin? Marhamat, kim? Koronavirus virusi yuqqandan so'ng bu hozir butun insoniyat uchun, butun olam uchun, yer yuzi uchun bu yangi virus hisoblanadi. Shuning uchun organizmga bu virus yuqqandan so'ng notanish virus bo'lganligi uchun ham unga 3 oydan 6 oy davomida immunitet paydo bo'ladi. Shuning uchun mana shu 3 oy 6 oy davomida ba'zi bir shikoyatlar paydo bo'lib turishi mumkin. Yana bir qo'shimcha yo'q. Yana bir yurtdoshimiz savol beradilar. Qaysi test javobi to'g'ri hisoblanadi? Burundan olinganmi yoki surtmami? Yoki 15 daqiqalik ekspress testmi deb savol beryaptilar. Qaysi biri ko'proq aniqroq deyaptilar. Endi agar birlamchi kasallangan bo'lsalar, albatta surtma olish kerak, chunki nafas yo'li burundan boshlangandan keyin havo tomchi orqali burun orqali kirib, keyin pastki nafas yo'llariga o'tadi. Shuning uchun birlamchi bemorlarimizga albatta shu surtma olishga yuboramiz, o'sha COVID markazlariga. Agar surtmada musbat chiqsa, bu albatta tasdiqlanadi. Ekspress testlarimiz, PCR metodi bilan tekshiradigan testlar bor. Ular shu COVID bilan kasallangandan keyin 10 kun, 2 haftadan keyin ko'rinadi. Chunki antitela o'sha antigen mana shu virusga qarshi antitela ishlab chiqariladi o'sha vaqtda. Ana o'shanda agar положительный chiqsa, ya'ni musbat natija chiqsa, demak, o'sha organizmda virusga qarshi antitela hosil bo'lganini ko'rsatadi. Tushunarli. Ta'sir ortidagi hamkasblarimiz yana bir ovozli xabar bor ekanligini ko'rsatishyapti, bildirishyapti. Marhamat, yana bir ovozli xabar. Men 3 kundan beri koronavirusga mo'jallangan xususiy shifoxonada davolanib yotibman. O'zim aslida maktabda o'qituvchiman. Necha kunda ishga qaytishim mumkin? Iltimos javob bering. Oldindan rahmat. Marhamat. Kasallikni kechishi hammada, har bir insonda, har bir individual jarayon kechishi mumkin. 14 kun davomida ham to'liq tuzalib ishga tushishlari mumkin. Ishga tushishdan oldin albatta yana qaytadan test topshirib, ya'ni bu qonda bo'ladigan immunoglobulin M va G ga topshiriladi. Immunoglobulin M отрицательный ko'rsatsa, bemalol ishga chiqishlari mumkin, lekin immunoglobulin G bu положительный ko'rsatsa, demak, koronavirus o'tkazganlikni bildiradi. Mana shu test natijasiga qarab, yana ham to'la-to'kis shikoyatlari
ketgandan keyin o'zlarini to'la-to'kis sog'lom his qilganlaridan keyingina ishga yana qayta tushishlari mumkin. Tushunarli. Tomoshabinlarimizga eslatib o'tmoqchiman. Ba'zi savollar kelyapti. Ba'zi savollarga javobni biz ko'rsatuvimiz davomida berib bo'lganmiz. Shuning uchun ko'rsatuvni to'liqroq agar oxirigacha tomosha qilsangiz, balki siz bilan bog'liq yana bir boshqa savollar yurtdoshlarimizning savollari bo'lsa, ularga javob berib sizga ham foyda bo'lishi mumkin. Va yana eslatib o'tmoqchimiz, har kuni soat 17:00 da jonli efirda dushanbadan juma kuniga qadar kuzatishingiz mumkin. Savollaringizni yo'llaysiz. Va albatta ko'rsatuv davomida bo'lmasa ham, lekin kunlik boshqa savollarni takror bo'lsa ham, boshqa kunlarda ham o'qib eshittiramiz. Imkon qadar savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Demak, Madina Bonu ismli yurtdoshimiz savol beryaptilar. Men 2 oy avval COVID bo'lgandim, davolanib chiqdim. Homiladorlikni rejalashtirsam bo'ladimi deb savol beryaptilar. Marhamat. Agar COVID bilan davolanib chiqqanlarga 2 oy bo'lgan bo'lsa, mening fikrimcha endi, men o'zim fikrim, hali rejalashtirmaganlar ma'qul. Chunki organizmda shu 3 oygacha hozir antitela ishlab, yana so'nib qolish xavfi bo'ladi. U masalan, u ayol biror bir kasallikka chalinib qolish xavfi bor. Iloji bo'lsa 3 oydan keyin 3 oy yoki 6 oydan keyin rejalashtirganlar ma'qul bo'ladi. Tushunarli. Yana bir savol kelgan. Assalomu alaykum. Menda va rafiqamda tam va hid sezish yo'qoldi. Temperatura bo'lmadi, ya'ni issig'imiz chiqmadi demoqchilar. Boshimiz ham og'rimadi, faqat hid tam bilmadik. Uyda davolandik, 2 haftadan oshdi. Hozir yaxshimiz. Organizmda virus bormi, bo'ladimi? Ya'ni yaxshi bo'lgandan keyin virus bo'ladimi? Hozir bizda biz hech kimga yuqtirib qo'ymaymizmi deb so'rayaptilar. COVID bilan kasallangan har bir bemori tanasida 3 oygacha virus bo'ladi. Lekin ular boshqa odamlarga yuqumsiz bo'ladi. Shuning uchun ular boshqalarga hech qanaqa xavf tug'dirmaydi, lekin o'zlarini immunitetlarini ko'tarib shu oxirgacha virus bilan kurashib, organizmni shunga tayyorlab borishlari kerak albatta. Boshqalar uchun xavfsiz bo'ladi albatta. Shu immunitetni ko'tarishga harakat qilishligi kerak. Baribir immunitetni gap ko'p. Immunitet bizning organizmni nafaqat COVID'dan boshqa infeksiyalardan ham saqlaydi. O'shaning uchun dori-darmon o'z yo'liga, lekin o'zimizdagi immunitetni ishlatish bu eng birinchi o'rinda turadigan muolajasi bo'lishi kerak har bir inson. Ularga immunitet boshqalarga nisbatan yaxshiroq, mustahkamroq bo'lganligi uchun ham hid bilish va tam sezmaslik yengil simptomlar bilan bu kasallikni boshlaridan o'tkazishibdi. O'zi umuman oilada masalan bir kishi koronavirus bilan og'rib, tuzalib chiqqandan keyin o'sha oilaga yana o'zini oilasiga qaytgandan keyin boshqalarga yuqtirish xavfi qanday bo'ladi? Boshqalar ham endi majburmi uni yuqtirib olishga, chunki tashuvchi bo'lib yoki boshqa bo'lib majburmi? Boshqalar ham koronavirus bilan kasallanadimi endi yoki yuqtirish xavfi kam bo'ladimi? Agar bir inson koronavirus kasalligini o'ziga yuqtirgan bo'lsa, uni ma'lum bir muddat yuqtirish vaqti bor, kuni bor, ya'ni 4 kundan 5 kun, 1 haftagacha yuqtirish muddatlari bor. Mana shu muddatdan o'tgandan so'nggina u o'zidagi virusni boshqa insonga yuqtirmasligi mumkin. Lekin masalan, o'sha oilasiga kasal bo'lib keldi va oila a'zolari bilan agar alohida bo'lmay birgalikda masalan bir hafta muddat ichida birga yashaydigan bo'lsa, albatta yonidagi insonlarga, oila a'zolariga ham yuqishi mumkin va ular ham bu kasallik bilan chalinishlari mumkin. O'zini o'sha virusni yuqtirish muddati bor va yuqtirmaslik kunlari bor. O'sha muddatdan o'tgandan so'nggina boshqa insonlarga yuqtirmasligi mumkin. Rahmat. Imkon qadar tezroq savollarga javob, savollarni o'qib berishga harakat qilaman, chunki savollar juda ham ko'p, vaqtimiz chegaralangan. Salom, men COVID-19 bilan iyul oyida kasallangan edim. Hozirgi kunda ham ko'krak qafasim achishadi. O'shandan beri nima qilishim kerak? Jo'rabek Samarqanddan. Demak, iyul oyida virus bilan kasallangan bo'lsalar, mana oradan 2 oy o'tgan bo'lsa, demak, ularda nerv tomirlar zararlangan, shuning uchun ham haligacha bu og'riqlar bilan menimcha shikoyat qilib kelyaptilar. Albatta, bu borada nevropatologga ko'rinishlari kerak, balki umurtqa pog'onada yoki qovurg'alar aro nevralgiya bo'lishi mumkin. Albatta, nevropatolog ko'rigi va ularning tavsiyasini olishlari ma'qul.
Tushunarli. Shahlo Rahmatullayevna ismli yurtdoshimiz sizning savolingizga o'xshash boshqa bir savolga biroz oldin javob berib o'tdik. Menimcha qaytadan berish hojati bo'lmasa kerak. Roza Jabborova ismli yurtdoshimiz, bu kishi ham Samarqanddan ekan, Narpay tumanidan. O'g'lim 34 yoshda. O'g'lim bugun 3-chi kun kechga borib varaja qilyapti. Yo'tal 1-2 ta bor. Tam hid biladi. Ichkichish yo'q. Nima qilsak bo'ladi? Koronavirus bilan bog'liq yoki bog'liqmasligini ahamiyati yo'q. Endi hozir pandemiyani hisobga olganda, albatta bular endi hozir bitta simptom bo'lganda ham bu holatda COVID-ga tekshirish kerak albatta. Agar oddiy shamollash bilan hozir biz COVID-ni aralashtirib olsak, unda davolash ishlari ham to'g'ri kechmaydi-da. Shuning uchun albatta bularni o'sha COVID-ga tekshirtirib ko'rishlari shart. Shunga qarab davo kursi belgilanadi. Tushunarli. Assalomu alaykum. Men COVID-ga test topshirdim, manfiy chiqdi, lekin menda kuchli yo'tal bo'lyapti. Rengen surunkali bronxitni ko'rsatdi. Sulfakafakain yoki sulfaksionni poliklinikadan yozib berishdi, lekin yo'tal to'xtamayapti. Nima qilishim kerak, deyaptilar. Demak, ularda agar koronavirus infeksiyasi yuqqan bo'lsa ham, yuqori nafas yo'llari, ya'ni og'iz bo'shlig'ida, burun shilliq qavatlarida ma'lum muddatda saqlanadi va bir necha kundan so'ng pastki nafas yo'llari yo'llariga o'tishi mumkin. Ayni mana masalan, kasallikni 4-chi yoki 5-chi kunlari ular menimcha borib, test topshirgan bo'lishlari kerak. Shuning uchun ham ularda test javoblari manfiy ko'rsatkichni ko'rsatgan. Yana to'liq tuzalish muolaja olishlari uchun MCKT tekshiruvidan o'tishni tavsiya qilgan bo'lardim va shunga qarab davo muolajalarini olishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Tushunarli. Umumiyroq bir savol kelibdi. Koronavirusdan saqlanish uchun qanaqa dorilarni ichishni maslahat berasiz debdi. O'z umuman koronavirusdan saqlanish uchun qanaqa harakatlar kerak? Qanaqa taomlarni yeyish, qanaqa masalan, umuman saqlanish uchun nimalar qilish kerak? Mana immunitet degan narsa bor, har bir organizmda immunitetni kuchaytirishimiz kerak. Immunitetni qanaqa qilib kuchaytiramiz? Qanaqa qilib biz saqlanamiz? Ko'p savol berishadi. Tarkibida askorbinka bo'lgan mahsulotlarni ko'p iste'mol qilish kerak. Askorbinka kislotasi, vitamin C bu qonni tozalaydi, u antioksidant hisoblanadi. O'sha virus, bakteriyalar bo'ladimi, boshqa infeksiyalar bo'ladimi, hammasiga qarshi kurashishda o'sha askorbin va kislota, ya'ni vitamin C juda ham kuchli rol o'ynaydi. Shuning uchun mana hozir hamma narsa pishgan paytda davomiz. Mana hozir namatak damlamasini mana limonli choylarni ko'proq iste'mol qilish kerak. Yana smorodina, mana hamma mevalarni, sabzavotlardan har xil salatlar qilib iste'mol qilish kerakki, shu kerakli bo'lgan vitaminlarni tabiiy holda shu organizmga yetkazib berish kerak. Bu sun'iy vitaminlarni qabul qilish juda ham past darajada bo'ladi. Tabiiy holatdagi vitaminlarni organizm yaxshi qabul qilgani uchun ovqatlanish menyusini shu juda ham chiroyli o'tkazish kerakki, har bir inson o'zini salomatligini shu tabiiy yo'l bilan ko'tarib yurish kerak. Ana o'shandagina biz salomat bo'lamiz va nima deydi, shu fikrlashimiz ham, shu infeksiyalarga yo'l qo'yishimiz ham kamayadi. Mana xulosa sifatida ham yana bir narsani so'ramoqchiman, Fatima opa. O'zi umuman immunitetni yaxshilash uchun, yaxshi immunitet to'g'ri yaxshi turishi uchun uxlash, masalan, dam olish, ishlash, harakat jarayonlari qanday bo'ladi? Immunitetni ushlab turish va uni mustahkamlash uchun to'ppa-to'g'ri o'z vaqtida uxlash. Bu nima degani? O'z vaqtida uxlash degani? O'z vaqtida uxlash, kechki 9 bilan 10 oralig'ida uxlashga yotish va tong sahar 5-6 da uyg'onish bu to'g'ri uxlash, ya'ni 7 soatdan 9 soatgacha bo'lgan uyquni biz uxlaganda, demak, shu organizm to'la-to'kis dam olib uyg'ongan bo'ladi. Demak, to'g'ri uxlash, vaqtida dam olish, kunni to'g'ri taqsimlash, masalan, dam olishni va mehnatni to'g'ri taqsimlash, ma'lum muddat dam olish va ma'lum muddatda mehnat qilish, keyin to'g'ri ovqatlanish,
To'g'ri ovqatlanish deganda 5 mahal ovqatlanish va 5 mahalda asosan 3 mahal issiq ovqat, ya'ni ertalabki obedda issiq ovqat va kechqurun issiq ovqat va uni orasida perekus deydi, ya'ni qo'shimcha ovqatlar. Bu ovqatlarimiz ham oqsilga va mineral va vitaminlarga boy bo'lgan ovqatlarni iste'mol qilsakgina bizni immunitetimiz mustahkam bo'ladi. Tushunarli. Fotima opa, Shoira opa, ko'rsatuvimizga tashrifingiz uchun yana bir marta rahmat. Fikrlaringiz, xulosalaringiz va tomoshabinlarimizdan kelayotgan savollarga javoblaringiz, maslahatlaringiz uchun yana bir bora rahmat aytamiz. Tomoshabinlarimizga esa o'zingizni imkon qadar ehtiyot qiling deymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.